Срочный выкуп narxlarda bitta zo'r kvartirani sotuvga chiqyapti. Assalomu alaykum, Premium House hurmatli obunachilari. Yashnobod tumani, Nice Village turar joy majmuasidamiz kvartirani. Xo'p, кухня sida turibmiz. Кухня размер ini qaranglar, kattaligini. Кухня mebellar qo'yilgan, котёл lar qo'yilgan. Bu yerga bitta холодильник qo'yib olsanglar bo'ldi. Xohlasanglar stol, stul, xohlasanglar divan qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bemalol позволять qiladi. Bu yoq прихожка miz, прихожка ham kenggina. Eshikdan kirib kelganda mana tomonga прихожка shkafli qilib qo'ysanglar juda ham chiroyli bo'ladi. Санузел imizni ko'ramiz. Санузел ni ham размер i zo'r. Xo'p, unitaz, раковина lar qo'yilgan. Xohlasanglar mana bu katta vanna qo'yib yuborsanglar ham bo'ladi. Сушилка largacha qo'yib qo'yishdi. Hamma narsasi tayyor. Zalimizni ko'rib chiqamiz. Zalimizga ham 12 kishilik stol, stul, divanlar qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi bemalol. Xo'p, спальня mizni ko'ramiz. Спальня da ham kirishinglar bilan bitta гардеробный qilingan. Bu yerda ham mebellarni yasatib qo'ysanglar, чёткий гардеробный bo'ladi. Xo'p, bu yoq спальня miz. Спальня ga ham katta кровать qo'ysanglar ham, bitta mana yoqda make-up zona, naryoq tarafga потолок gacha shkaf qilsanglar ham bo'ladi. Xo'p, kvartiramiz срочный narxida sotuvga chiqyapti. 78 kvadrat, 12-qavatda joylashgan, ikki xona. Pastda yana nomerlar qoldiramiz. Telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumot olishinglar mumkin. Hammaga rahmat, xayr, sog' bo'linglar.